bo'lmasin kami ko'zdi. To'yga kelgan mehmonlar jonimizga darmonlar ichida qolmasa armonlar salomimizga xayrlar sahat ko'rib yurganlar, to'yda xizmat qilganlar, ichki murun kelganlar, mehmonga qo'yganlar, semiz qo'yni so'yganlar, chaqon chopganlar, qozonga o't yoqqanlar, xudolarni zo'r boqqanlar, og'zidan chiqqan hovurlarga, to'yxonani povurlariga, onimi anor yuziga qator turgan qizlarga, shirin hayollarga, dasturxonchi ayollarga, qo'lda rayhon jambalarga, menga hayron kampirlarga, toqqa uchgan burgutlarga, oq ko'ylak kiygan jo'ra yigitlarga, bellarida beldamchiga aylanib yurib to'yda video jo'natgan Dilshod degan videochiga, chaqqon qo'llari to'lganlarga, opalariga, musiqani chiroyli qilib chaqqon chalganlarga, baland tog'ni yalg'iziga, ovozlari betakror, sanatlari betakror, ovozlari jarangdor, hurmatlarga sazovor butun Qo'rg'ontepa oyimda Aliyor Hofiz degan nomi bor. Ovozi qarang tiniqligini, qo'shig'ini qarang shirinligini, layqa suvda tindiradi, mana Hofizni Asakaga borib ham sindiradi. Qomatlari larzon emas, ammo bu Aliyor ham arzon emas. Yuragida bordir himmati, Hofizlarning eng qimmati. To'ylarda qo'shiqlari yayraydi kecha kunduz. Oyim bu Qo'rg'ontepa dardo bo'yicha bu yigit tanho yulduz. Aliyor degan zo'r Hofiziga, ezilgan qizlar bog'lariga, orqada meni yaxshi ko'rib yog'ash kelib turgan chollarga. Hammaga salom.